tojikistonda mart oyi boshida o'tkazilgan saylovda markaziy saylov komissiyasi ma'lumotlariga ko'ra imomali rahmon boshchiligidagi xalq demokratik partiyasi oltmish besh foiz ovoz bilan g'olib bo'ldi o'sha paytda xalqaro kuzatuvchilar va muxolifatchilar ovoz berish jarayonida qonunbuzarliklar ko'p bo'lganini aytganlar saylovda ilk bor tojikiston islom uyg'onish partiyasi va və... kommunistik partiya vakillari parlamentga ki kirmay qoldi parlament saylovidan bir necha kun keyin oltinchi martga o'tar kechasi turkiyada qirq yetti yoshli tojikistonlik muxolifatchi va tadbirkor umarali quvvatov otib ketildi istanbuldagi fotih masjidida o'tgan janozaga yig'ilganlar quvvatovning qotili tojikiston prezidenti imomali rahmon ekani haqidagi plakatlarni ko'tarib chiqdilar bir paytlar prezident rahmonga yaqin bo'lgan tadbirkor va siyosatchi quvvatov iqtisodiy jinoyat ayblovlari bilan dushanbe tarafidan qidiruvga berilgan muxolifatchi o'ziga nisbatan qo'yilgan ayblovlarni siyosiy sabablarga ega ekanligini aytgan ikki ming o'n ikkinchi yilda tojikistonni tark etgan umarali quvvatov yigirma to'rt guruhi nomli muxolifat guruhiga asos solgan edi aprel oyi oxirida tojikistonda g'oyib bo'lgan ichki ishlar vazirligining ommun guruhi qo'mondoni gulmurod halimov ko'p o'tmay o'zining islomiy davlat ekstremistik guruhiga qo'shilganini e'lon qildi halimov internet orqali tarqatilgan o'z video murojaatida tojikiston va aqsh rasmiylariga tahdid qilgan sobiq polkovnik halimov vatanida davlatga xiyonatda ayblanib qidiruvga berilgan tojikiston ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi jaloliddin sadriddinov ozodlik radiosi tojik xizmati bilan sentyabr oyida qilgan suhbatida gulmurod halimovga nisbatan mamlakat jinoyat kodeksining bir necha moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan aytgan unga qarshi odam yollash vatanga xiyonat moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan Ishitga qo'shilgandan keyin u tojikiston ichki ishlar vazirligidagi ishidan bo'shatilgan deganda jaloliddin sirojiddinov qo'shma shtatlar esa polkovnik gulmurod halimovni islomiy davlat guruhiga aloqador terrorchilar qoror ro'yxatiga kiritgan qarorgohi nyu yorkda joylashgan the edi so group tadqiqot markazining shu yil yettinchi dekabr kuni e'lon qilgan hisobotida shu kunda suriya va iroqda uch yuz sakson olti nafar tojikistonlik jihodchi jang qilayotgani aytiladi shu yil to'rtinchi sentyabr kuni tojikistonning dushanbe va vaxdat shaharlarida ichki ishlar bo'limlari va militsiya maskanlariga hujum uyushtirildi buning oqibatida huquq tartibot idoralarining to'qqiz xodimi o'ldirildi rasmiylar hujumlarda tojikiston mudofaa vazirining sobiq moovini general abduhalim nazarzodani ayblashdi hujumlardan keyinoq dushanbe nazarzoda guruhiga qarshi maxsus amaliyot boshladi sobiq mudofaa vaziri o'rinbosari esa o'z tarafdorlari bilan romid darasiga qochib yashirindi oradan ikki hafta o'tar o'tmas rasmiylar general nazarzoda o'ldirilgani haqida xabar tarqatdilar tojik rasmiylari abduhalim nazarzoda hujumlarini davlat to'ntarishi qilishga urinish o'laroq baholadilar va bu hujumlar boshida tojikiston islom uyg'onish partiyasi rahbarlari turganini ido etdilar yigirma to'qqizinchi sentyabr kuni tojikiston oliy sudi islom uyg'onish partiyasini terrorchi tashkilot deb e'lon qildi va partiyaning mamlakatda faoliyat yurishini taqiqladi bu orada partiyaning yigirma uch faoli terrorchilikda ayblanib qo'lga olindi islom uyg'onish partiyasi rahbarlari xususan bahorda tojikistonni tark etgan partiya raisi muhiddin kabiriy bu ayblovlarni tamoman rad etgan va partiya bundan buyon mamlakat tashqarisida faoliyat olib borishini e'lon qilgan tojikiston islom uyg'onish partiyasi markaziy osiyo mintaqasidagi yagona islomiy partiya edi partiyaning berkitilishi xalqaro tashkilotlar tomonidan tanqid qilingan 25 dekabr kuni tojikiston prezidenti tinchlik va milliy birlik asoschisi millat peshvosi to'g'risidagi qonunni imzoladi mazkur qonunda Imom Ali rahmonning millat peshvosi o'laroq vakolatlari daxlsizligi xavfsizligi va unga berilgan ijtimoiy kafolatlarga oid moddalar bor 16 moddadan iborat mazkur qonun millat peshvosi daxlsizligini kafolatlaydi va uning barcha sarf xarajatlarini umrbod davlat byudjeti hisobidan bo'lishini ta'minlaydi qonun imomali rahmon prezidentlikdan ketgach bo'lajak prezident qarorlarini nazorat qilish huquqiga ega super lider bo'lish uchun zamin hozirlaydi millat peshvosi to'g'risidagi qonun qabul qilingandan keyin uni dastaklash uchun dushanbeda talaba yoshlarning mitingi bo'lib o'tdi prezident imomali rahmonni uzurpator deb atagan va unga millat peshvosi maqomi berilishini tanqid qilgan tojik muxolifati bu mitingni xavfsizlik xizmatlari uyushtirgan tomosha o'laroq baholadi rossiyaning yaqin ittifoqdoshi bo'lmish prezident emomali rahmon tojikistonni so'nggi yigirma uch yildan beri boshqarib keladi amaldagi prezidentning mansab pillapoyalari bo'ylab ko'tarilishi uning bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda dang'ara tumanidagi lenin nomli sovxoz direktorligiga saylangandan so'ng boshlangani aytiladi yigirma to'rtinchi yigirma beshinchi dekabr kunlari dushanbe shahrida o'zbekiston va tojikiston tashqi ishlar vazirliklarining siyosiy maslahatlashuvlari bo'lib o'tdi bu ikki davlat diplomatik aloqa o'rnatgan bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yildan beri o'zbek tojik diplomatlari o'rtasida ilk marotaba o'tkazilgan maslahatlashuvdir o'zbekiston tashqi ishlar vazirligi ma'lumotiga ko'ra tadbirda o'zaro munosabatlarning bugungi ahvoli va uni rivojlantirish bo'yicha istiqbollar muhokama muhokama qilinib mintaqaviy va xalqaro miqyosda dolzarb bo'lgan muammolar bo'yicha fikr almashilgan gazeta uz sayti ushbu uchrashuvda savdo iqtisodiy transport kommunikatsiya madaniy insonparvarlik va boshqa sohalar bo'yicha o'zaro aloqalarni mustahkamlash masalalari ham ko'rilgani haqida yozdi o'zbek va tojik diplomatlarining bu uchrashuvi ikki mamlakat aloqalaridagi iliqlashuv nishonasi o'laroq baholanayotgan bo'lsada tahlilchilar chegaradagi vaziyat gidroinshootlar qurilishi bo'yicha ixtiloflar va boshqa muammolar bu iliqlashuvga kelajakda ham soya solishi mumkinligini taxmin qilmoqdalar min qilmoqdalar